Samokatga chegirma so'ramadingiz, mana bomba chegirma. Jet samokatlarimiz kirib kelgan. Скидка ni oppoq do'lasi bo'ladi. Hayitgacha ulgurib qoling. Bu videoni samokat olib beradigan tanishingizga jo'natib turing. Like bosib, repost qilish esingizdan chiqmasin. Ungacha men sizga обзор qilib beraman. Xo'p, tezliklari 30 tezlikka chiqadi. Мощный gina qo'l tormozda diskoy tormoz bo'ladi. Поворотник lari ham bor. Oldi orqa поворотник lar bo'ladi. Sifatlari juda zo'r bo'ladi. 25-30 km bemalol bosib o'tadi. Покрышка lari ham tosh balon bo'ladi. Teshilavermaydi hadeb. Поворотник lari ham bu yerda bor. Sifatlari juda zo'r bo'ladi. Buni zo'r tarafi telefonlarga ulanadi. Programmalari ham bor. GPSlari pozitsiyalarni o'zgartiraverasiz. Mana to'rtta rejimi bo'ladi. Весь ассортимент narsalar bor. Qayerda yurganini ham samokatingiz bilaverasiz. Batarekalari necha kilometr yurgani, даже qulflab qo'ysangiz ham bo'ladi. Парковка ga hech kim mina olmaydi. E, zo'rmi? Bunaqa samokat uncha muncha joydan topa olmaysiz. Nasiya savdoga ham xaridsiz bo'ladi. Faqat hayitgacha ulgurib qoling, hayitdan keyin bu narx bo'lmaydi. Bozorda yurib bo'lmaysiz, arzon, bolalardan bozordan arzon. Manzilimiz Grand Bazar, O'zbegim to'xananing ro'parasida. Sizlar bolalarni kutamiz. Narxi описание da.